Hazillashyapsiz deb o'ylayman. Man uchrashuvga chiqishim kerak Ay, edi. yo'q, ey, singlim, hijolat qilmang buni. Siz bilan gaplashdingmi? Ha, man bilan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. Singlim, qayerga boramiz? Bilmadim. To'g'ri yuraraymi unda? Да, bo'laveradi. Ismingiz, yoshingiz nechida? Ismim Muhriddin. Yoshim 27da. Nima ish qilasiz? Taksi. Hazillashmang. Yo'l ostida taksi. Taksida ish qilaman. Oila qurishdan maqsadingiz nima? Oila qurishdan maqsadingiz? Oila qurishdan maqsadim oila qurishda. Mana shu zo'r ekan maqsad. Вообще zo'r. Просто savolcha g'alati bo'ldi, shuning.